Vaqti kelib ular albatta javob berishadi. Rasul Kusherbayev O'zbekiston energetika sohasini tanqid qildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev O'zbekistondagi metan zapravkalarida kuzatilayotgan navbatlar haqida fikr bildirdi. Metan zapravkalardagi turnaqator navbatlar energetika sohamizning asl ahvolini ko'rsatmoqda. O'zim ham energetika sohasini shu ahvolga solib, issiq kabinetlarida kofe ichib o'tirgan Nonoq rahbarlardan qattiq noroziman. Vaziyatni shu darajaga olib kelgan gazkollarimizni suv tekinga berib yuborib, o'zlari villalarda dam olib yurganlar unutmasin. Har bir yurtdoshimiz chekayotgan aziyati uchun vaqti kelib ular albatta javob berishadi, deb yozadi Kusherbayev.